shu kunlarda telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali noma'lum shaxslar boshqa bir fuqaroning fotosuratidan nomidan foydalanib soxta akkauntlar ochib aynan o'sha fuqaroning tanishlariga yaqinlariga xabar yo'llab plastik karta raqamlarini tashlab bergan holda ma'lum bir pul miqdorini zudlik bilan o'tkazib berishini so'ramoqda toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi shuni ma'lum qiladiki agarda sizga ham shunday xabar va smslar kelayotgan bo'lsa bilingki bular firibgar hisoblanadi yaqinlaringiz do'stlaringizdan shunga o'xshash xabarlar kelayotgan bo'lsa zudlik bilan pul o'tkazib berishga shoshilmang avval tekshiring video aloqa orqali vaziyatga oydinlik kiritib olishni tavsiya etamiz hozirda mazkur holatlar yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda agarda siz ham mana shunday firibgarlarga duch kelgan bo'lsangiz ichki ishlar organlariga murojaat qilishingizni so'raymiz ogoh bo'ling